I, anu maymun qayerga ketdi? Pulini ham bermovdim. Ha, bo'pti, yuringlar, popi popi yeymiz. Kinoni ham oshirib yuboradi-da. Maymun ot minib olgan. Qizingizni o'zingiz katta qilgan ekansiz. Chaqirsangiz bir ko'rsam. Ha, mayli. Qizim, choy olib kel. Voy dod! Voy dod! Xullas, shu maymunni yaxshi ko'rasanmi? Maymun emas, ichidagi bolani. Ey,